Assalomu alaykum hammaga, onlayn biznes kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan birgalikda bir ajoyib saytimizdan pullarimizni chiqarib olishga harakat qilamiz. Xo'p, o'rtalar bizga ikkita savol berishibdi. Qanday qilib Superboard saytiga sarmoya qilamiz deb yozib qoldirgan ekan bir obunachimiz. Xo'p, bugun sizlarga mana shu videoda qanday qilib sarmoya qilishni o'rgataman. Ikkinchisi o'rtalar, Payr hamyonga qanday qilib pul tashlasangiz bo'ladi, ya'ni Humo Scout'dan. Uni ham o'rtalar video davomida aytib o'taman. Xo'p, kelinglar saytga o'tib olamiz. Mana bu Superboard sayt hisoblanadi. Saytdan ro'yxatdan tushuntirib o'tirmayman. Ro'yxatdan o'tish juda ham oddiy. Emailingizni va ikkita bir xil parol kiritasiz va shu tariqa oddiygina ro'yxatdan o'tib olasiz. Uncha qiyin emas o'rtalar. Boshladik o'rtalar. Mana bu Купить птиц tugmasini ustiga bosamiz. Birinchi bo'lim. Xo'p, biz saytda mana shu qushlarni sotib olib, pul ishlab borishimiz mumkin bo'ladi. Bundan oldingi videomizda o'rtalar kechagina chiqdi. Mana shu sayt haqida video qilgandik. U videomiz ham ko'rib olishingizni maslahat beraman. Xo'p, keyingisi sklad yasis bo'limi. Mana bu yerdagi ustiga bosamiz. Xo'p, bu bo'lim orqali mana shu qushlar ishlagan pullarni yig'saylik bo'ladi. Masalan, sabrat sklad deb bosamiz. Xo'p, 10 minut deyapti. Har 10 minutda o'rtada bir yig'saysiz bo'ladi. Boya biz yig'ib qo'ygan ekanmiz. Xo'p, bonus urilayotgani o'rtada buni bosamiz, chunki hali bermagan. Chunki har 4 kunda bir marta beradi. Biz o'tgan videomizda buni olgandik. Esingizda bo'lsa agar. Xo'p, promotor sayt bo'limi. Bu bo'lim orqali mana shu saytni sarmoyasiz ham pul ishlab borsangiz bo'ladi. Xo'p, bizni o'rtalar so'ragan savollar uchun mana bu yerda PayPalNet balans tugmasini bosamiz. Xo'p, o'rtalar kelinglar birinchi pul chiqarib olamiz, keyin o'rtalar qanday qilib to'ldirishni ko'rib chiqamiz. Zakazat viplate tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, mana bu yerdan o'zimizni hamyonimiz va o'rtalar mana bu yerga kiritamiz. Mana bu yerga hozir bizning hisobimizda 46300 monetamiz bor. 46000 deb yozib olamiz o'rtalar. Yo'q, 46300 deb yozib olamiz va o'rtalar mana bu yerdagi viplate tugmasini ustiga bosib qoldirishimiz kerak bo'ladi. Undan oldin biz Payr hamyonimizga o'tamiz. Bir marta yangilaymiz. Xo'p, o'rtalar, hisobimizda pulimiz yo'q. Saytga qaytamiz va mana bu yerdagi viplate tugmasi ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, uspeshno bo'lmoqda, yozib qoldirilmoqda. O'tgan videomizda o'rtalar 3 minutda bizni pullarimiz kelib tushgandi. Mana kecha 24-iyul kuni chiqarib olgandi o'rtalar 289 rubl to'lab bergandi. Keldi o'rtalar, pullarimiz kelib tushishi bilan videoni qayta davom ettiraman. Xo'p, o'rtalar, bu safar oradan 1 minut ham o'tgan yo'q va bizning pullarimiz Payr hamyonimizga yetib kelmoqda. Sayt bir marta yangilaymiz. Status o'rtalar uspeshno bo'lib qoldi. Payr hamyonimizga o'tamiz, bir marta yangilaymiz. Xo'p, o'rtalar, ko'rib turganingizdek 460 rubl hozirgina yetib keldik. Storyga o'tamiz. Kecha o'rtalar mana 24-iyul kuni ham chiqargandik. Mana adashmasam, mana bu o'rtalar 24-iyul 286 rubl chiqarganimiz ekan. Xo'p, birinchi ustiga bosamiz. 25-iyul hozirgina o'rtalar. Kommentariyasida mana Superboard saytidan hozirgina 458 rubl yetib keldi o'rtalar. Xo'p, saytga qaytamiz. Endi PayPalNet balans mana shu tugmani ustiga bosib qoldiramiz va o'rtalar mana bu yerdan xohlagan bir karta yoki xohlagan kriptovalyutani tanlaysiz. Bizga eng qulay o'rtalar Payr uchun Payr ustiga bir marta bosib qoldiramiz. Xo'p, o'rtalar, mana bu yerga 10 rubl deb yozib olamiz. Nega o'rtalar kam? Chunki biz bu saytga yetarlicha sarmoya qilib olganmiz. Faqat video uchun o'rtalar sizlarga ko'rsatib beryapman. Xo'p, Prayti PayPalNet balans tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, bizda xuddi mana shunaqa oyna ochilishi kerak. Оплата с чек tugmasini ustiga bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bizda Payr'ning ofitsial saytiga olib kirib ketdi. Mana bu yerdagi Payr'ning ustiga bir marta bosamiz. Rublni ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, bizga mana bu beryapti. Подтвердить tugmasini ustiga bosamiz. Xo'p, оплатить чек. Xo'p, endi biz o'zimizni Payr hamyonimizga kirib olishimiz kerak bo'ladi. Biz hozir Payr hamyonimizga kirib olamiz. Xo'p, mana biz o'zimizni Payr hamyonimizga kirib oldik. Mana bu yerda o'rtalar opisaniyada Superboard sayti 53907 ID raqamiga ketyapti pul. Mana bu yerda подтвердить tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Va o'rtalar, bo'ldi. Endi saytni o'ziga hozir avtomatik qaytib ketadi. Xo'p, mana. Endi mana bu yerda o'rtalar tile покупка degan joyda pul ko'p. Endi o'zi tushgan, tushmagan. Tushgan o'rtalar mana bu yerda boya 30 mingta turdi, mana 2 mingta tushibdi o'rtalar. Chunki
1 rubldan 1000 rublgacha sarmoya qiladigan bo'lsak, sizga 150 foiz plus ko'paytirib beradi. Tushgan o'rtoqlar, endi mana payga o'tamiz. Mana istoriyasini ko'raylik o'rtoqlar, ketganing haqida mana minus 10 rubl mana. Opsiyada superboard saytiga ketganlik haqida yozib qoldirmoqda. Xo'p, o'rtoqlar, saytga mana shu tariqa pul kirsangiz bo'ladi. Sayt o'rtoqlar 100% pul to'lamoqda. Bu sayt silkasini opsiyada va kommentariyada qoldiraman. Bemalol bu saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, endi ikkinchi savol, qanday qilib parqamga pul tashlasa bo'ladi? Hozir o'rtoqlar, mana shu video opsiyasida men silka qoldiraman. Ustuvchi bot, o'sha bot orqali eng ishonchli tarzda pullaringizni ayirboshlashlaringiz mumkin. Ya'ni o'rtoqlar, Payr'dan Uzcard'ga, Uzcard'dan Payr'ga yo Humo'dan Payr'ga farq yo'q, o'rtoqlar, o'tkazib olaverasizlar. Xo'p, o'rtoqlar, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Video sizga yoqgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.